верблюд. Настоящий. И вот что происходит. Если честно, я немножко боюсь этого верблюда, потому что, не дай бог, еще плюнет или укусит. Özbek arkadaşlarımızla birlikte O'zbek qardoshlarimiz bilan birga qilichbozlik, chavandozlik, jang san'ati mashg'ulotlarida bor. Barchasi ajoyib o'tyapti. Juda hayajonlimiz. Jaloliddin tajribam bor, lekin bunaqa tajriba bo'lmagan demoqchiman. Agar bunaqa maktab bo'lmasa, kinoni umuman yaqinlashishi hojati yo'q. Juda ko'p narsadan